Assalomu alaykum otajon onajonlari. Assalomu alaykum ustoz ulamolar. Assalomu alaykum tengdosh do'sti yoronlar. Qo'limiz ko'ksimizda deymiz salom assalom. Assalomu alaykum baxtli kunning baxtiyor qatnashchilari. Assalomu alaykum mana shunday g'animat kunlarga yaxshi niyatlar ila tashrif buyurgan aziz yaxshilar. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar, aziz yurtdoshlar, bugungi fayzli oqshomning farishtali insonlari, otajonlar, onajonlar, opalar va ukalar, akalar va singillar, barcha-barchangizga o'zbekona lutf ila assalomu alaykum deymiz. Mayli o'tsin to'xtamay onlar, kelaversin mayli keksalik, yaxshi kunlar shu davralarda bo'lib qolsin mangu estalik. Mana bugun barcha-barchangiz bilan go'zal dasturxon atrofida g'animat kunlarda didorlashib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Barchangiz bilan azizlar, bugun aynan 2024-yilning 16-iyun sanasida Buxoro viloyati Olot tumanida joylashgan so'lim go'shalardan biri bo'lmuş muhtasham Shukrona deb atalmış tantanalar saroyida bitiruv oqshomlarida didorlashib turganimizdan ham bag'oyatda xursandmiz. Azizlar, bugun 2024-yilning bitiruvchilari, 21-chi maktabning bitiruvchi o'quvchilari barchangizga o'zlarining bitiruv oqshomlarini nishonlamoqlik maqsadida kattagina dasturxon yozishgan va ushbu dasturxon atrofiga barchangizni lutfan taklif qilishgan ekan, biz ham mana shu o'quvchilar nomidan sizlarga xush kelibsiz, qadamingizga hasanotlar bo'lsin deymiz. Zamin uzra tushmuş bugun malakilari, Alloh rahmatidan to'lmuş bugun falakilari, ijobatdir bugun barcha tilaklari. Bismillohga ko'taramiz bilaklari, bismillohir rahmonir rahim deya bugungi fayzli oqshomni ochiq deya e'lon qilamiz. Azizlar, davramiz dasturxoni uzla tortirgan anvoyi nozu ne'matlar, sharqona shohona taomlar sizlarga muntazir bo'lib turibdi. Bemalol tanovul qilib bugungi oqshomni ko'taringi kayfiyatda o'tkazasiz degan umiddamiz. Biz davramiz ahlini kuttirmaymiz azizlar, oqshomimizning badiy qismini ochiq deb e'lon qilamiz. Badiy maydonchamizga esa Olot Qorako'l yulduzi, xushovoz xonanda, sohir nafas qo'shiqchi, minglab, millionlab muxlislarga ega bo'lgan san'atkor Alijon boshliq bir guruh san'atkorlarimizni taklif qilamiz. Bugun sizning xizmatingizda esa azizlar, mana shu Shukrona deb atalmış saroy ma'muriyatining ishchi xodimlari, bir guruh san'atkor ukalarimiz, qolaversa Olot Qorako'lda nomer 1 Artur video studiyasi yigitlari, Arturjon boshliq video studiya bugun sizni xizmatingizda bo'ladi va qolaversa kamina qizingiz Shohistaxon ham bugun sizning xizmatingizda. Yallalar yangrasin, kuy jaranglasin, davrani to'ldirib o'ynasin do'stlar. Ming xil maqom ila kabutar kabi charxurib, aylanib o'ynasin do'stlar. Bitta guldiroz qarsaklaringiz sado ostida Alijon boshliq san'atkorlarimizni taklif qilamiz marhamat.